Assalomu alaykum hammaga. Mana ikki мост pritstamiz tayyor bo'ldi. Adres Samarqand, Jomboy. Temir osha ortib tortadigan akalarga taqlab berdik. Mana bu ikkilanchi pritsepi, 3 ta olaman degan шаровой li qilib berdik. Mana tepalarni мощный qilib taqlab berdik. 3 tonna, 3,5 tonna bemalol bossa bo'ladi. Наличие da tayyor pritseplar bor. 20 ta tayyor pritsep bor. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboy. Buni 2 мост qilib berdik. 1.70 ga, 3.10 qilib berdik. Baland panellar bilan qilib berdik. Мощный qilib taqlab berdik mana Volga mashinasiga. Mana taglari amortizatorli cho'lbor. Adres Samarqand, Jomboy. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar. Наличие da tayyor pritsepimiz ham bor. Zakaz asosidan ham taqlab beramiz. Bir мост li, ikki мост li. Mana 15 kun oldin zakaz qilgandilar, hozir olib ketdilar. 10 kun bo'ldi bu pritsep tayyor turganiga. Kimga shunaqa pritseplar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Shu yerda telefon nomerlarimiz bo'ladi, Telegram, WhatsApp, hamma narsa bo'ladi shunda.